Амония чек бир дама. Енді мана, хаммасы ашық айдым. Сіздерге нема керек. Хеч нәрсе керек. Шаваре, хоп ойлап топсаң да. Ишқтаги ишқ, йоки Людмила Прокофьевнава Новосельцев ортастаги мухаббат тарихи. Салким 46 йилдан бери томошабинлар меҳрини қозонган бу фильм 1977 йил 26 октябрда илк эфир юзини кўради. 6 ой давомида давом этган суратга олиш жараёни жуда қизиқарли кечади. Даставвал Рахбар Золушка ҳақида эртак деб номланган бу фильм кейинчалик Ишқдаги ишқ деб номланди. Bizning shahrimizda odamlar haddan tashqari. Keldi-ketlarini aytmaysizmi? Mashinalarning ko'z son-sanog'i yo'q. Hamma qayoqadir shoshadi, hamma qayoqadir kechikadi. Hamma yerda sur-sur, tiqilinch navbat kutish. Lekin men baribir bu shaharni yaxshi ko'raman. Chunki bu mening shahrim. Ajoyib, go'zal shahar. Film ijodkorlari Lyudmila Prokofyevna ustida uzoq ishladilar. Zirkarli kostyum ham, zirkarli soch turmagi va hatto erkaklar poyavzali ham film rejissyori Eldar Rizanovga kerakli effektni bermaydi. Shunda film operatorlardan biri otasidan shohli ko'zoynak olib keladi va bu bosh qahramon obrazining o'ziga xos imijiga aylanadi. O'rtona Vasiltsev, bu sizning hisobotingizmi? Ha. Ishlagandan keyin durusroq ishlash kerak yo bo'lmasa ishlamaslik kerak. Statistika aniq fan, u taxminni yomon ko'radi. Tushunaman. Tekshirilmagan ma'lumotlardan qanday foydalandingiz? Bu qanaqas? Nima endi tekshirganman? Bizda muttasil u yoki bu mol taqchil bo'lib qoladi. Shunga kecha e'tibor berganmisiz? Ha, axir magazinlarni aylanaman-ku. Ha, darvoqa Shvetsariya magazinlarida kechirasiz. Buni boyisi sizga o'xshagan landovrlarni shunday mollarni noto'g'ri planlashtirishini oqibatidir. Qayta tuzib chiqing. Endi Yuriy Grigoryevich, haligi gapga qaytaylik. Sizdan o'rinbosarim sifatida e'tiboringizni ayniqsa intizom masalasiga qaratishingizni so'rayman. Intizom bizda juda chatoq. Menda ishingiz bormidi? Ha. Xo'sh. Haligi sizga savolim. Qanday? Yo'q, savolim yo'q. Yo'qdek. Unda bo'shsiz. Ishga kechikib kelishadi. Ish vaqtida meni qabulxonada kutib turgan, hozir chiqaman. Filmda Lyudmila Prokofyevna o'rinbosarini ijro qilgan Oleg Vasilashvili bosh obraz Novoselsevni o'ynashni orzu qilardi. Lekin film rejissyori Eldar Rizanov unga Samohvalov rolini beradi. Avvaliga aktyor qat'iy qarshi bo'ladi, ammo oxir-oqibat filmni suratga olish jarayonida bu obraz uchun film rejissyoriga minnatdorchilik bildiradi. Eng qiziqarli faktlardan biri, Oleg Vasilashvili filmda mashina haydashi kerak edi. Ammo mashina haydashni umuman bilmagan Oleg Vasilashvili ekstremal haydash natijasida kamera oynasini sindirgan, hatto kioskka borib urilgan ekan. Men qara, bugun men yangi ishni yuvmoqchiman. Sen ham ke, o'tirishdan foydalanib Lyudmila Prokofyevna bilan munosabatingni yaxshilab ol. Parvona bo'l atrofida. Bo'lmasa yana sen nomzodingni taklif qilsam, u meni naq yutvoradi ya. Qanday parvona bo'lay agar yutvorsa? Yo, sen o'jarlik qilma. Axir qarshingdagi ayol kishi-ku. Yo, yura, shuning uchun ham unday qila olmayman. Erkak sifatida bo'lmaydi. Yo, erkak sifatida tushun bo'ladi. Men axir senga jiddiy munosabatda bo'l demayapman-ku. Uni shunchaki aylantirasan. Vassalom. Yo, dunyoda hech qanday mansab uni aylantirishga meni majbur qila olmaydi. Ke bu gaplarni qo'y, baribir uni aylantirmayman. Yaxshi o'tirishingga o'ylan ham taklif qil. Axir meni taklif qilib nima aytmasang xafa bo'ladi. Ola nima qiladi? U nima degani? Hay mayli, aytaman. Demak, soat 8:00 kelaveringlar. Oleg Myakhkov Novoselsev roliga tasdiqlanganda tomoshabinlarga taqdir hazili yoki qushdek yengil bo'ling film orqali tanilgan edi. Eldar Rizanov bu obrazni butunlay boshqa qiyofada gavdalantirishga harakat qildi. Gapini yo'qotib qo'yadigan, sodda, halol ko'rimsiz bu obraz ustida Eldar Rizanov uzoq o'yladi. Tana harakatlari, kiyimning juda oddiyligi, nutqdagi o'ziga xoslik va qo'pol ko'zoynaklar aynan Novosielsev obrazini berdi. Vera,
Сіз білен бізді замандашымыз, ең дана адамымызды мархамат кіліп, чакырып берсенгіз. Where? Кімен күзнімас? Новосельцевны да альбатта. Кіраверің ортау Новосельцев, отырың. Қадырли Анатолий Ефремович, мен сізні қызматыңгізні тақтырламақчыман. Хар кім мұқабілетге ерешіден кеп бар ку? Туырмасын. Рахбарларымызда, яни менда, ажайып бір фикер туғылды. Ватанымыз статистикасының илғар хадымы сұфатыда, сізні еңгіл санат бөліміге яшырдыма қыламыз. Башлық кіліп, тайынламақчы болдик еңгілгіне санат бөліміге. Хош, сіз бүнгені мәдейсіз, Анатолий Ефремович. Бумайды, Прокофья Людмиловна. Filmda sarıq sochli go'zal ayol obrazini yaratgan Samoxvalovni ishqiy maktublarga ko'mib tashlagan Olya obraziga esa hali unchalik taniqli bo'lmagan aktrisa Svetlana Nimalayeva tasdiqlangan. Filmdagi Olyaning avtobusga chiqish voqeasi haqiqiy va bitta kadrda olingan ekan. Sababi hali hech kim tanimagan aktrisani odamlar orasida suratga olish oson edi. Ha, aytgancha film ekranlarga chiqqanida Olinka obrazini maromiga yetkazib o'ynagan Svetlana Nimalayeva Sovet ittifoqining deyarli har burchagidan minglab xatlar olgan ekan. Kimdir unga maslahat berishga uringan bo'lsa, kimdir bu ishni noto'g'ri ekanligini yozgan, yana kimdir unga rahmi kelganligini aytgan edi. Xo'sh, kayfiyat qalay Olinka? Zo'r yashar ekansan, yo'q. Mana bu salatdan yeb ko'r. Ana unda? Hozirgina yeb ko'rdim. Xotiningdan yaxshi tayyorlayman bunaqa salatni. Unga olmani yaxshilab qirmiz olish kerak. Xarakterim hech ham o'zgarmabdi. Undan chiqdi. Xarakterim qanaqaligi hali ham esingda ekan. Bo'lmasa-chi. Meni ham. Verochka. Filmdagi kotiba obrazida aslida sariq sochli, oyoqlari uzun, so'nggi urfdagi kiyimlarni kiyadigan go'zal ayol o'ynash kerak edi. Lekin Eldar Rizanov bu obrazga Liya Axidjakovadan boshqa aktrisani ko'rmadi va film ssenariysini ham o'zgartirdi. Filmda Verichkaning turmush o'rtog'i sirliligicha qoladi, lekin Eldar Rizanov bu obrazni filmga kiritgan, hatto kotibaning eri ishxonaga kelib janjal ko'tarish sahnasi ham bor edi. Ammo keyinchalik rejissyor bu sahnani ortiqcha deb bilib, filmdan olib tashlaydi. Ey, asosiysi bu emas. O'zingiz aytingchi, ishchan ayolni oddiy ayoldan qanday farqi bor? Nima? Uni yurishi. Axir siz bilasizmi, qanday yurasiz? Axir ayol deganim shunaqa yuradi. Xuddi qahraton odamday. Gujanak buvoni bukchaygan ishchi. Bir narsadan quruq qolganday erkakcha qadam tashlab tez-tez yurib ketasiz. Biz qanday yuramiz? Oy. Nahotki shunaqa yuraman, yo tovba. Ayol kishi sirli ko'rinishi kerak. Sal boshchasi ko'tarilgan. Ko'zlari picha yerga boqqan. Bu yerlari bo'sh turadi. Yelkalari ko'tarilgan, belidan yuqori qismi erkin harakat qilsin. Gavdasi o'ljasiga tashlanmoqchi bo'lgan qoplondek turishi kerak. Bunaqa ayolni ko'rgan erkak gap otmay o'tmaydi. Bo'larmikan shunaqa yurishni o'rgansa, yo qiyinmikan? Ochig'i, bilasizmi, hatto quyonni ham chekishga o'rgatsa bo'ladi. Men hamma narsani o'rganish mumkin. Filmda tinib-tinchimas Mestkom xodimi Shura obraziga taniqli aktrisalar ichidan Lyudmila Ivanova tasdiqlangan. Qarangki, haqiqiy hayotda ham aktrisa teatrda jamoat ishlari xodimi bo'lib ishlagan ekan. Filmda direktor xonasida o'sha vaqtlari deyarli bo'lmagan kompyuterni ko'rishimiz mumkin. Vengriyada ishlab chiqarilgan bu kompyuterning o'sha vaqtdagi narxi 40 ming rubl bo'lib, har kuni ertalab syomkaga olib kelishar, kechqurun yana markaziy boshqaruv tizimiga olib borib qo'yishar ekan.
Қадірлі компьютер, Людмила Прокофьевнаның қанчалік масулиятли ва жидді рахбарлігіні көрсатышы керек еді. Фильмні өзбек тіліге овозлаштырыш жарайонада мұхаррыр Мақсума Рахматуллаеваның айтшыча, Новоселцев Калугинаге русчада «мимыра» бұйысы «қарықыз» деген, лекен ләбләштіріш жарайонада бұ сөзді оғыз кәтті очылышы керек еді. Шында бұ сөз «кәмпір» сөзіге алмаштырылады. Бош мұхаррыр Қодыр Мұрмұхамедов хам бұ сөзді тастықлайды ба шындай қылып «кәмпір» ибарасы пайда болады. Фильмні гүзал қушқыларсыз тасавур қылыш қиын. Қушқыларны еса, фильмдегі бош қахрамонлар Алиса Редлих ва Андрей Мяхков ижро қилган. Қушқыларнинг шеърларини эса Элдар Рязанов ёзган экан, аммо негадир буни ҳаммадан сир тутишни маъқул кўрган. Фильм экранларга чиққанда йилнинг энг яхши филми деб эътироф этилган. Ҳали ҳанус ўз жозибасини йўқотмаган бу фильм ҳали узоқ йиллар бизни мафтун қилади. Амони чиқиб ердиман. Энди мана ҳаммаси очиқ ойдин. Сизга нима керак? Ҳеч нарса керак эмас. Шаваре, хоб ойлаб топсанда.